Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar, sizlar bilan Ibrohimjon Ismoilov. Bugungi mavzuyimiz xrizantema gullari yetishtirish to'g'risida bo'ladi. Ma'lumot o'rnida biz Shahrixon shahri, Do'lan qishlog'i Dilmurod akamizni xonadonidamiz. Yodingizda bo'lsa, biz bu xonadondan oldin ham video lavha chiqargan edik. Bu safar yana ham ko'proq ma'lumot bilan yana bir obzor tayyorlaymiz. Demak, bizni kuzatishda davom eting. Yaponiyadan kelib chiqishi. Buni hozir biz mahalliy o'zimizda ko'payib qoldi, xudo xolasa ko'paytiryapmiz. Butun O'zbekiston bo'yicha tarqatyapmiz ko'chatlarini tayyorlab. Birinchi biz ham ishdi, bu gulni bir ozgina bir 10-20 tubdan boshlaganmiz. Endi hozirda mana rangi ham, sortlari ham xilma-xilidan bor. 7 xil, 8 xil rangi bor, sortlari bor 5-6 xil. Bu o'sadigan globus sortlari bor, mayda ochiladigan sortlari bor, oq, qizili bor, bardo'y sariqlari bor, har xil sort ranglaridan bor, xudo xolasa. Qiziqqanlarga, gul biznesiga qiziqqanlarga mana xudo xolasa nomerlarimizni yozib qo'yamiz. Murojaat qilishaveradi bemalol. Ko'chatlarini tayyorlaymiz, ularni tayyorlab, xudo xolasa tarqatyapmiz. Mana so'raganlarga ko'chatlarni tarqatib beryapmiz O'zbekiston bo'yicha dastavkamiz bor. Xudo xolasa juda yaxshi. Aka mana muxlislar ham guvoh bo'lyapti. Biz oldingi safar kelganimizda bu gullarni 2 xil 3 xil varianti bor edi: sariq, oq, qizil. Endi bu safar kelganimizda mana ko'ryapmiz, kamida bir 10 xil sortlarni ko'paytiribdi. O'zingizlar e'tibor beryapsizlar. Bu gul biznesiga qiziqqan do'stlarimiz bo'lsa, bemalol mana videoning sahifasiga nomerini yozib qo'yamiz. Ikkilanmay qo'ng'iroq qilib, bu gul biznesi to'g'risida to'liq ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin. Yana bir ma'lumotni aytib o'tib ketdi. O'zbekiston bo'yicha dastavkani yo'lga qo'ydik, deyapti. Xarid qilish istagida bo'lsanglar ham, zakaz berishingiz mumkin. Demak, bizni kuzatishda davom etinglar. Biz videomizni boshladik. Mana Atlas sorti, mana qarang, rangini. Mana shu oftobda turgan chiroyli. Bu kallasi ham, boshi ham ochilgan paytda katta bo'ladi bu. Chiroyli. Bular mashhur sortdan. Nargilar bardo qizildan. Boshi kalsa kichikroq globus. Xudo xolasi globus bo'ladi. Ularni sorti globus. Globus sort. Bu ham globus, ja unda u darajada globus bo'lmaydi. Mana holati mana shunaqa buni. Mana shu ko'rinishda bo'ladi, lekin ochilishi juda ham chiroyli, katta. Rangi ham boshqacha. Bu hozir mana shu o'zi bir xil, 3 xil rangda o'sadi mana. Oldingizdagi boshqa rang, lekin sort bitta sort olingan mana. Qarang, 2 xil ash yerda turib turadi. Biri to'qroq qizil, biri ochroq sariq aralashgan qizil. Lekin bitta tomirdan chiqqan, hammasi bitta bir tub o'z aslida shu. Mana shu gulni o'zidan to'rt xil variant chiqdi ranglari. Oftobda turgani boshqacha rangda, sal salqinroq, soyaroq, ola ko'lanka turgani boshqacha rang. Shunaqa rangi har xil o'zgarib turadi. Yaxshi, endi aka bu oq gullarimiz qanaqa endi? Bular globus, oq gullarimiz globus mana. Haqiqiy uzoq turadigan oqimiz mana shular. Oqlar, oppoq sortlardan. Mana yaqinroq kelib ko'rsatsam. Yaqinroq kelinglar, yaqinroq. Mana oq gullarimizni ham ko'rishingiz mumkin. Bular ham o'zgacha chiroyga ega. Bular ham sortlari globus ekan, lekin rangi bilan farqlanyapti. Mana e'tibor berishingiz mumkin. Bu rangi boshqacha mana oq, oq o'rtada sarig'i bor. Sariq mana urug' do'nni hisobda bu, lekin urug' olinmaydi, bundan urug' chiqmaydi. Boshqa qilib boshqacha holatda ko'paytiramiz da, buni qalamcha usulda tomirdan o'sgan holatda shuna qilib ko'paytiriladi bu. Xudo xolasa. Shu o'rinda mana ko'paytirish to'g'risida ham gap ochilib qoldi. Endi bu gullarni yetishtirish o'ziga yarasha qiyinchilik tug'dirsa kerak albatta. Endi mehnat bor, mehnatda asosiy mehnat. Mehnat qaro vaqtida suvini berib, vaqtida qarovini qilib, yovvoy o'tlardan tozalab. Shu boshqa kasalligi yo'q buni. Kasal tushmaydi bunga hech qachon. Shira tushishi mumkin, shiraga dori qilamiz, dori. VTPKlarda, urug'chilik do'konlarida sotiladi, xudo xolasa. Shiraga qarshi dorilar. Qarshi dori sepib qo'ysa bo'ldi ekan, boshqa kasalliklar. Shira tushib qolsa sepiladi. Tushmasa sepilmaydi. Masalan, men bunga sepganim yo'q, bu yil biz shira tushgan yo'q bularga umuman. Shira tushmadi bizlarga. Yaxshi. Endi aka, bu qaysi faslda harakatni boshlash kerak? Ya'ni endi buni xudo xolasa niyatida bo'lganlar. Ko'paytirishdimi? Buni ko'paytirishdi. Biz fevral oyida boshlaymiz asosiy. Fevral oyida. Fevral, oktyabr oylarida boshlaymiz. Sentyabrdan boshlanadi xullas kelam. Sentyabrdan buyoqqa qadar qalamcha qilinadi issiq paytda. Undan keyin qishda fevral oylarida
fevraldan boshlaymiz yana qalamcha qilishdi. O'stirib, Tbilisining ichiga olib kirib olib o'stiramiz. Issiqda, issiq joylarimiz bor Tbilisining ichida. O'sha yerda o'stirib, qalam 8 santimetr, 5-8 santimetr qirqaymiz. O'sgan joylarini keyin qalamcha qilib tayyorlaymiz bu yerda. Yana uni ko'rsataman men ichkarida qilib qo'ygan joylarimiz bor qalamchasini tayyor. Xudo xolisa bular haqida ham bafurza ma'lumot beramiz. Xo'p, endi yana beradigan savolimiz. Ular o'sha qalamcha usulda ko'payadi, boshqacha usulda ko'paymaydi? Yo'q, qalamcha usul shuga tomiridan, yonidan chiqadi, bolalarda shundan ko'paytiriladi. Shundan ko'paytiriladi. Endi mana aytaylik, mana mana shu gulimizdan nechta qalamcha hosil qilsak bo'ladi? Bundan ko'p chiqadi, xudo xolisa. Ko'p chiqadi? Ha, ko'p. Aziz do'stlar, bitta gulimizdan anchagina gul hosil qilib olsanglar bo'ladi, ya'ni qalamcha ko'paytirish usuli bo'ladi. Yaxshi. Endi aka, agar shu o'rinda yana bitta savol beray. Mana shu gullarimiz shu turish bo'yicha nech puldan? Albatta, muxlislarimizga qiziq. Masalan, men optim sotaman bularni. Masalan, donalab sotadigan bo'lsam, mana shular 20 ming. Aha. Masalan, 10 ming, 20 ming, 15 ming, har xil 5 mingligi ham bor gullarimiz. Mana kichkinalari 5 ming, mana shular mashq holat. Mana uni turishi mana 15 ming mana shular. Mana ular mana 15, 20 ming mashq holatlar. Mana ular 10 ming, 10 ming, 15 ming mashq holatda mashq holatlar. Optim narxlari. Optim narxi. Ha. Endi bularni tuvakka o'tkazadigan bo'lsak, necha pulga aylanishi mumkin? Tuvakka endi tuvakning narxi qo'shiladi-da. Ha, tuvakning narxi qo'shiladi. Ha, 5 ming, 6 ming yo 4 ming qo'shiladi-da. Katta kichikliga qarab tuvakning. Barib shunda ham ulgurji bozordan anchagina arzon bo'ladi. Ha, arzon, arzon. Mana aziz kuzatuvchilar, to'g'risi men o'zim ham ko'rib maza qilyapman. Gulish qovozi, gulshaydosi bo'lgan opalar, akalar bo'lsa bemalol mana kelib, o'zingizlarning ko'zingizlar bilan ko'rib xohlagancha gullarni xarid qilib olib ketishingiz mumkin. Mana bu yerda oq variantlari, tugmacha, globus, mana sariq, bardoy qizil, och qizil, xullas hamma turlaridan bor. Malayli svetlar bor. Bu nisbatan jichcha kattaroq bo'lar ekan, ammo o'rtadagilari. Lekin ko'rinishi vabshe chiroyli, go'zal. Xo'p, akamizning nariyoqda tayyor gullari bor, tuvaylarga o'tkazilgan. Hozir ularni ham sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Mana haqiqiy manzara, go'zallik. Shu yerda aytib o'tganimizdek, bemalol tashrif buyurib, tomosha qilib xohlagan turdagi gullarni eng arzon narxlarda olib ketishingiz mumkin. Mana e'tibor berayotgan bo'lsanglar, hamma joyda gul, mana bir qarich yer ham yo'q, oshiqcha bekor turgan. Bu ham chiroyli ekan, lekin 3-chi variantda. Vabshe go'zal. Bu gabarit vabshe katta bularni, Dilmurod aka. Namlik kuchli bo'lganda boqib o'zurdi. Demak, namlik suyargan bu? Ha, namlik. Asosiy namlik. Bitta katta ketyapti. Hozir bir qulochga sig'maydi bu. Ham katta bu. Katta degani. Mashina necha pul bo'lishi mumkin? 30-40 ming. Mash holati, tuvaksiz holatda. Endi olib ekadigan bo'lsa, qachongacha turadi? Turaveradi qor yoqquncha. Qor yoqquncha turaveradi. Suyga qor tushguncha turaveradi. Aha. Yaxshi. Xo'p. Mana oldi sahnasiga to'ldirib olib chiqib qo'yibdi. Bular zakazga tayyorlangan, menimcha. Aha. Xo'p. Oq, bardoy, qizil. Bu yoqda asosan oqlar ekan-a? Ha, oq asosiy. Hali to'liq ochilib ulgurmabdi menimcha, mana bu yerda. E'tibor berayotgan bo'lsanglar, ochilmagan holatda, shu holatda bo'lar ekan. Ochilgandan keyin oppoq bo'lib, mana. Juda ham chiroyli holatga keladi. O, nariyoqda ham mana tayyorlari turibdi. Hozir ularni ham ko'rsatib o'tamiz. Aka, endi bular ham globus hozir? Globus, hammasi globus. Hammasi globus. Necha puldan sir bo'lmasa mana shular turish? 20 ming tuvagi bilan. Tuvagi bilan 20 ming so'm. 20 ming degan. Bemalol tashqariga yoki xonadon ichkarisiga olib kirib qo'ysa ham bo'ladi. Ha, 10 kilolik tuvak, tuvagimiz. 10 kilolik tuvak. 10 litrlik. Mana holatlari vabshe zo'r. Endi nariyoqqa o'tadigan bo'lsak. Xo'p. Mana bu yoqda ham vabshe. Rasa ochilgan payt ekan-a bu yoqdagilar. Haqiqat ochilgan paytda hozir rasa.
Bu oqlarni ham har xillari bor shekilli, mana qarang. Fioletiy tiniq ochilgani bor ekan, bu sal xiraroqlari ham bor. Endi ochilyapti, xiraroqi endi ochildi. Ha, bu endi ochilyapti. Endi ochilyapti, ya'ni mod to'liq ochilgani mana shu. Mana shu holat to'liq ochilib bo'ldi. Chaman ochilgan paytida niqta mana to'la. Gul to'la. Chiroyli bo'lgan rasi. Mana bu yoqlarda ham bir qator sotuvga tayyorlab qo'yilgan gullarimiz. Endi bu yerdagi ham har xil bo'lsa kerak narxlari. Har xil, bular 10,000, 15,000 tuvagi bular. Yaxshi. Bitta palonchiga 5,000, bitta palonchiga 1,000 deb turib yozib qo'yamiz, zakaslarga qarab ko'chatlar tayyorlaymiz. Xudo xolasa 10-dan keyin tarqatamiz. 10-martdan keyin tarqatishni boshlaymiz. Ochiq maydonga keladi bu narsa. Ochiq maydonga keladi, shunda bemalol eksiz bo'laveradi ochiq maydonga. Bor WhatsApp ham bor, Telegram ham bor. Mana azizlar, bu yerdagi gullarimiz hammasi sotuvga tayyor holatda. Akamiz hozir shu jarayonni amalga oshiryapti, ya'ni gullarimizni sotuvga tayyor holatga keltiryapti. Xo'p, narxlarini aytib o'tdik. 15,000, 20,000, shunaqa atrofida 30,000 gullari bor hozir bu yerda. Endi aka, bu gullarimiz mana har xil sortlari bor ekan. Ekilish vaqtlari bir xilmi hammasini? Ekilish vaqti bir xil hammasiniki. Bir xil shu bahor oylaridek martdan ekishni boshlaymiz buni yerga, ochiq maydonlarga. Martda ekilgan ko'chatlarimiz hozirga keldi, mana shu holatga keldi. Mart oyida mana shuncha ko'chat bo'lgan bular. Mana shuncha 5 santimetrlik ko'chat bo'lgan bular. Hozirgi holat mana shuncha. Mana shu holat mana shu 5 santimetrlik ko'chatlar shunday keldi. Hozirgi holat hozir narxini aytsak bir xil 10,000, 15,000 shunday optim beryapsizlar hammasi. Tuvagi bular. Aka, bularni eng erta ochiladigani qaysi sortlar endi? Birinchi ochiladigan sorti mana bardoy qizilimiz ochiladi birinchi. Bardoy qizil, oq, undan keyin sarig'imiz ochiladi mana. Yana pushti, hozir bu yerda pushti rangimiz yo'q, narigi tomoni va nar tomoni turibdi. Birinchi pushtimiz ochiladi, eng birinchi. Bu bardoy qizildan ham birinchi pushti ochiladi birinchi. Pushtilarimiz ochiladi. Pushtilarimiz ham hozir 3 xil, 4 xil sorti bor. Yani malini qizil, malina rangdagi sortlarimiz bor. 7 xil, 8 xil sortimiz bor hozir uyda, hozirgi holatda mana shu yerda. Yaxshi. Endi aka, bu gullarimizga oziqa sifatida nimalar berasiz? Oziqa, endi oziqa dori birinchi amafos bilan yerni go'ng bilan yerda shudigorlab boqib olamiz. Birinchi go'ng, mahalliy go'ng, chirigan go'ngimiz. Keyin amafos qo'shamiz, amafos solamiz. Birinchi yerni boqamiz biz. Yerni boqib olib, keyin buni ekamiz. Yaxshi. Boshqa oziqalarni kapilnisa orqali tarqatamiz. Bizning oziqalari bor, har xil vitaminlari bor, shularni beramiz. Kapilnisa orqali, hamma yo'q kapilnisa bilan sug'aramiz gullarimizni ham. Kapilnisa bilan bo'lsa, bularga aytaylik, bir 10 kun ichida necha marta sug'orilish mumkin? 10 kun ichida bahorda ekilganda 4 kun, 5 kun, 5 kun, 3 kun, har xil holatga qarab, issiq sovuqligiga qarab sug'oriladi. Yozgi kunlarda har kuni 1 soat, 2 soat berib turamiz. Yaxshi. Yozgi kunlari issiq bo'ladi saratonda. Aytib o'tganimizdek, bu gulimiz namgarchilikni suyar ekan. Demak, doimo suv bilan ta'minlab turish kerak ekan. Yaxshi. Demak, do'stlar, biz endi akamizni tom orqasidagi gullarga navbatni beramiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Mana xrizantema gul ishqibozlari, bu yerda ham har xil turdagi variantlardan bor ekan. Endi bu yerdagini sortlari hammasi globus aka. Globus. Bular ham hammasi globus, lekin ko'rganimizdek pushti, oq, sariq, har xil turdagi mana bardoy qizil va mana bular ham boshqacha. Aytib o'tganimizdek, qayoqqa qarama, gul ko'chat, gul bo'lib yotibdi. Bu yerda ham hozir ko'chatxonaga tayyorlashyapti ekan. Naryoqda ham mana bitta ko'chatxonasi bor, uni ham ko'rsatib o'tamiz. Bizni kuzatishda davom etasizlar. Mana bu yerdagi esa xrizantema gulini o'sha yangicha usul bilan
ko'paytirishyaptikan. Ya'ni bu bahorga mavsumni hisobga olgan holatda ko'chat holatga keltirgan. Endi buni ma'lumotlarining barchasini Nurmurod akamiz o'zidan so'rab, to'liq holatda sizlarga yetkazib borishga harakat qilamiz. Aziz kuzatuvchilar, esingizda bo'lsa, biz oldingi videoyimizda tuvakka xrizantema gulini ko'chat qilishga ko'rsatgandik. Aynan o'sha ekkan gulimiz mana hozir shu holatga kelibdi. Bahor oyida ekildi-ya buni. Bahor oyida mana ekraninglarni yuqori qismida biz o'sha videoni qo'yib qo'yganmiz, xuddi shu tuvakka ko'chat qilib ekkan edik. Gap bo'lishi mumkin emas. Akamiz bu gulni saqlab qo'yibdi. Tuvakda bo'lgani uchun gabarit ozgina kichkina bo'lib qolgan. Agar yerda bo'lganda buni sheriklarini ko'rsatamiz, qulochga sig'maydigan darajada kattalashib ketgan bo'lar ekan. Mana. Mana hozir bu yerda ko'chatxonasiga kirib ko'ramiz. Xo'p. Zahidi boshqacha bu yerdami? Har xil gul ifodalari kelyapti. Mana bu yerda barcha turdagi gullarni ko'chatlarini bemalol topishinglar mumkin. Aromatni olib ketibdi buningcha. Har xil gullarni hidi bor-da. Xo'p, endi aka bu yerda qanaqa gullarimiz bor? Mana asl choh gullarimiz mana bular. Bular endi chiroyli bular, o'ziga yarasha. Hammasi o'ziga yarasha. Güzel. Yaxshi. Mutlaman dollar güller. Agama bor. Ama fil kulaklarımız var. Mana borib yoniga borib rasmga olishimiz mumkin. Mana dostlar. Har xil turdagi güllerimiz var ekan. Albatta hammasi ham o'ziga yarasha chiroyli ko'rinishga ega. Endi bular ham aka sotuvgami yo faqat o'zi ko'paytiryapmiz hozir. Xudo xolasa bahordan sotuvga chiqaramiz. Bahordan ko'payib qoladi turlari ancha. Qora shahzodam. Bu kesilganida bular kesib oldik yaqinda, kesib qalamcha qildik bular. O'sig edi bo'yi, mana bo'yi. Bu baland edi bo'yi. 1 metrdan baland deganda. 1 metrdan oshiq baland edi bu taglari. Mana e'tibor esa bo'lamiz yo'q. Bemalol. Mana e'tibor berayotgan bo'lsanglar, ko'chat qilib yuboribdi qora shahzodamizni. Bu ham unaqa murakkab bo'lmasa kerak-a, qalamcha qilish. Xo'p. Bu yerda esa xrizantema gullarimizni mana buni aql turib shu vakuumga olib, ko'p tomir o'tkazyapmiz mana qalamcha qilib. Bu yangicha texnologiya men. Shunaqa. Uzi mana tomir o'tishni boshladi mana. Uzi yangi o'simta chiqargandan bilinadi bular. Demak, amal olyapti-kana? Ha, amal olyapti, xudo xolasa mana. Yaxshi. Mana ko'rishingiz mumkin mana. Oddiy mana shu yangi chiqargan kurta o'simtasi, kurtagi. Xudo xolasa tomirladi. Xudo xolasa bu yangi texnologiyaning effekti bor. Ha, xudo xolasa bor, yaxshi. Bu endi buncha ko'chat bitta guldan chiqqandir hammasi? Ha, ko'p guldan chiqdi, bitta mana masi ko'pdan chiqdi. Ko'p guldan chiqdi. Ha, ko'pdan tayyorladik kesib. Endi qanaqadir maxsus joylarini olayotgan bo'lsangiz kerak, yo farqisi yo'qmi, qayerini qalamcha qilib eksa ham. Ha, o'simtasi, o'simta chiqadigan joydan olamizda. O'simta chiqmaydigan joylari ham bor. Bu olinmaydi bu tomon. Bu yerda nimalar bor endi aka? Bu yerda balgarskiy. Balgarskiy urug' sepdik, chiqdi mana. Yetaroq harakat qildik. Yaxshi. Endi siz ham hamma narsaga qiziqasiz aka. Ha, biz gulga, dehqonchilik. Gulga, dehqonchilik. Hamma turdagi ekin tikinlarini akamiz yetishtiradi. Gap bo'lishi mumkin emas. Bitta xonadonning o'zida 10 ta teplitsa bor. 10 ta teplitsani, 10 ta teplitsadan tashqari va yana mana bu gul ko'chatlar ochiq yerlarda ham gullarini ko'ryapsizlar videolarini. Xo'p, gap bo'lishi mumkin emas. Endi aytib o'tadigan bo'lsak, balgarskiy, pomidor, bodring, mana bunday gullar hamma narsani yetishtiradi akamiz. Aka, buncha ekin tikinlarni yetishtirishda necha kishi ishtirok etadi endi? Asosiy ota-bola ishlaymiz. Undan tashqari mavsumiy ishchilar bor. Mavsumiy ishchilarni olamiz yordamga. 5 ta 6 ta
Her gün işleydi, yan kızlarımız var. Kızlarımız işleydi, doğalası. Yardımcılar. Yaxşı. Demek kıyınçiliği tutturmayın da? Yok, kıyınçiliği yok. Hareket kıyan adam kıyınçiliği yok. Mihnat içi de kattı o gelmez özümüze. Yaxşı. Bana az güzel tutucular, az ile körüp, yok böyle hepsiler. Eslatı hütamız, bu güllerimiz doğrusu da kana kadar soru ile bulsa benim olal, komentariyle müracaat kılıyorlar. Ya ki, Dilmurat akamızı telefon rakamını, videonun sallahası yazıp koyalım. Burada kana kadar güller indi? Bana Benjamin, Kitayski Roza, ana Şeflera, Paraş Ağzada, bana gitara güllerimiz var. Herkıl tüve güllerimiz var bunun içi de. Köçete kendi buraya mı? Tamur atışka, attırışka koyduk vakumge. Tamur attı yaptı Huda Halası bu. Tamur atıp aldı, aldı. Aldı tamur attı bunlar Huda Halası. Köfleydi. Bahar getiği yer köçete oladı. Buraya mı satı uge değil mi? Satı uge, al özümüz ya. Yaxşı. Benjamin, Şeflere, Qorashaqzoda. Ve yana kanaka sortlar idi? Köp. Hatta Qorashaqzoda olsa gerek. Yapıyor. Bunu akı indi kandı? Qorashaqzoda ne? Bitti bakini alıp kim ekiladı? Ösümtası bundan ekiladı, ösümtası. Ösümtası çıkaradı göncadan ekiladı tabi bana. Hı hı. Çırı geniyem var bana, çırıp var geniyem. Hamas yap köhle vermeydi bunu. Daha kalası. Bana mağalar tamur atma, yani yenge atı yaptı bana, kürtte atı yaptı. Yana da içirir geniyem, bunusu kürtte atı yaptı bana. Kızıl çıkarttı. Ama şey kızar çıkarken şu tamur atı yatken naks. Talalat. Yaxşı. Bana manolu güllerimiz hem şuna da bana. Bana. Tamur atı kaptı bula yani? Bana tamur attı. Ama kurugen behlerini at, ovaramız yenge bek çıkardı bula. Nereye odakiler anca amal yaptı lakin. Kette kette belkiler çıkartıp kaptı. Gap yok. İndeki bu gülhanamızı içi hazır ki halatta ne çıkardız? Bunu hazırlayalım. 20-25 giriyoruz. Orada. 20-25 giriyoruz. Peçke yakıl mı yetken duru? Keçkurun yaka yaptı. Keçkurun peçke yakıl yaptı. Hop. Yaxşı. Bana mahsus peçkeler kılınken. Kömür peçke. Kıştayan benim olal. Bu güllerini parvarış kılış mümkün. Bir kegenimizde termizimiz 3 kavat idi. Hazır hem şuna kusa gerek. 3 kavat hazır hem 3 kavat. Hazır hem termizimiz 3 kavat agen. Bunun koşumca kımesi yakalasın yana bitti. Yok, bol adı şu 3 kavat. Yeter de. O şu kışta kegenimizde hem bir 28-30 gradis barında içi. Bir adı hem bir kürseti bitemiz. Bu yangi güller koşulup popta mı anakı? Ya bunlar yangi köpeytir gen atıyor bitti. Yaxşı. Mana bu yoqda ham va gullarimiz ko'chatlari. Aleykum assalom, yaxshimi sotdi. Hamma turlaridan bor. Pastni ham ko'rsatamiz. Rahmat. Yaxshi. Asosan gullarni roddomi desagan bo'lar ekan bu yerda hamma turdagi gullarimizni bu yerda akamiz ko'paytirar ekan. Bir yerde bananlarımız bu arada kesi orttu. Bir yerden bana kökle yaptı. Bir yerde ise bana dolur güllerimiz. Çalar gene uzun vakti var. Açılışı ne yapacaksın? Köker üstünü de yapsın mı? Köker üstünü hazır köker miydi yani bundan bir yapıyoruz?
Bundan bir yer kökenmedi. Bahardan köken çıkardı şimdi. Sizinki sargayıp kurugan olsa... Bu oldu. Aşı doğanı sepkendeki ölüp getirip ekip yani tarla ağaçlar tutuyoruz. Açık tutuyoruz ağaçlar. Açı. Çıralı bir açık tutuyoruz ağaçlar. Yaxshi bo'lib ketadi, xudo xola, diqqat qilmang. Mana bu yerda xrizantema gullarini yaqinda ko'chat qilib qo'yibdi. Mana kichkina oddiy yerga qilib. Bu yerda esa hozir ko'rsatganimiz yuqoridagi gullar. Yangi to'plarni qo'shganmizda, yana gullar bor. Ular ko'paytiryapti o'zimiz. Aziz dostlar, o'zingizlar ko'rib guvoh bo'lyapsizlar. Bu yerda har xil turdagi gullarimiz bor ekan. Hozir akamizdan so'rab ko'ramiz, bu gullarimiz sotuvga chiqarmikan. Aka, endi bu yerdagi gullarning hamma sortlari sotuvdagi gullarmi yoki boshqacha? Hozir masalan, mana xrizantemalarimiz ular sotuvda. Mana tuvak gullarimizda mana kalonxoya bor, dollar bor, agama bor, aloya bor sotuvdagimiz. Nariyada kaktuslarımız var nariyada ağzı körüm türüptü. Asası tüvek güllerimizden 4 kıl 5 kıl satıda gele satıda var halas. Asası köprağı hrizantemalarımız satıda hazır bana. Ha, demek asasen hrizantema gülüden benim ola zakas verişler mümkün. Ya ki başka gülge kızı koçular olsa zakas verirse onu çıkarıp yetkazı verişiz mümkün mü? Mümkün. Daha olasın. Tayarlı yapsın. Salmasın tayarlı yapsın. Demek o şey az dostlar. Sizlar xrizantema gulidan tashqari videodagi ko'rgan gulingizlarga ishqovoz bo'lsanglar, akamizga zakaz bersanglar, xudo xohlasa, uni ham uni bo'stirib, dastavka qilib berishlari mumkin ekan. Mana aziz kuzatuvchilar, bu yerdagi holatga tushib qolsanglar, boshqacha ochushayna bo'ladi, ya'ni o'ziga yarasha hissiyot bo'ladi. Sizlarni ham ushbu xonadonga bemalol taklif qilib qolamiz, kelib o'zingizlar zavq olib xohlagan turlardagi gulinglarni bemalol xarid qilib ketishingiz mumkin. Demak, e'tiborlar uchun kattakon rahmat. Bugungi lavhamiz shulardan iborat edi. Agarda sizlarga video ma'qul kelsa, albatta like bosishni unutmanglar. Sizlar bilan Ibrohimjon Ismoilov bo'ldi. Eslatib o'tamiz, bu yerda manzili Andijon viloyati, Shahrixon tumani, Dolan qishlog'i, Dilmurod akamizning xonadoni. Akamizning nomeri mana videoni pastida yoki videoni sarlohasida bo'ladi. Do'stlar, keyingi lavhalarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.